Bismillah. Bugun 4-shablonni ishlaymiz. Xo'p, 4-shablon. Birinchi savol. Qaysi javobda yo'lovchilar uchun chiqish va tushish maydonchasi bo'lmagan sharoitdagi yo'lovchilar chiqish va tushish joylari to'liq ko'rsatilyapti. Yo'lovchilar tushish va chiqish joylari o'ng tomondan tushib chiqish xavfsiz hisoblanadi, ya'ni trotuar yoki yo'l yoqasi bo'lishi mumkin. Chap tomon qatnov qismi hisoblanadi. Endi chap tomondan tushib chiqish xavfsiz hisoblanmaydi. Shuning uchun qatnov qismi javobni chiqarib olamiz. Trotuar javob bo'lganligi uchun bu ham to'g'ri, lekin qisman to'g'riligi uchun bu javobni ham chiqarib olamiz. Yo'l yoqasi to'g'ri kelyapti. Qatnov qismi javobi borligi uchun bu javobni ham chiqarib olamiz. Demak, bizga to'liq javob mana trotuar yoki yo'l yoqasi deb 4-javobda to'g'ri ko'rsatilyapti. Keyingisi, qaysi javobda ruxsat etilgan harakat yo'nalishi to'g'ri ko'rsatilyapti? Xo'p, belgi faqat S ga harakatlanishni taqiqlayapti. Bu belgi faqat bu yerdan keyin uje bizga ta'sir hududi tugaydi. Ya'ni birinchi kesishmada uje belgini ta'sir hududi tugayapti. Undan keyin siz B ga, A ga harakatlansangiz bo'laveradi. Xo'p, ushbu yo'l belgisi qo'shimcha axborot belgisi bilan nimani bildiradi? Xo'p, bu yo'l belgisi parkovka, ya'ni to'xtab turish joyi, pastidagi yo'l belgisi bo'ladigan bo'lsa, transport vositalarini to'xtab turish joyiga qo'yish usuli. Transport vositasi ham qanaqa? Faqat yengil avtomobil yoki mototsikl bo'lishi mumkin xolos. Shu ikkala transport vositasiga qo'yish usulini ko'rsatyapti xolos. Yuk avtomobillar bu usulda qo'yishi mumkin emas. Mana yengil avtomobil mototsiklni to'xtab turish joyiga qo'yish usulini ko'rsatyapti. Belgilangan yo'nalish bo'yicha harakatlanayotgan yo'nalishli transport vositalarining haydovchilari piyodalar o'tish joyidan tashqarida oq hassa bilan ishora berilgan ko'zi ojiz piyodalarni o'tkazib yuborish kerakmi? Albatta, barcha holatlarda o'tkazib yuborish kerak. Piyodalar o'tish joyida bo'ladigan bo'lsa ham, piyodalar o'tish joyidan tashqarida bo'ladigan bo'lsa ham, barcha holatlarda o'tkazib yuborish kerak. Transport vositalari chorrahadan quyidagi tartibga kesib o'tadilar. Xo'p, internet yaxshi ishlamayapti. Keyingisiga o'tib turamiz. Harakatlanish kimga ruxsat etilgan? Yana xuddi shu holat. Internet ishlamay qoldi-yu. Xo'p, endi internet ishlab ketdi. Xo'p, transport vositalari chorrahadan quyidagi tartibga kesib o'tadilar. Xo'p, asosiy yo'ldan mototsikl kelayotganligi uchun mototsikl birinchi bo'lib harakatlanadi. Undan keyin ikkala transport vositasini yo'li kesishmaganligi uchun ikkinchi bo'lib ikkala transport vositasi bir vaqtda o'tib ketishi mumkin. Mana. Xo'p, harakatlanish kimga ruxsat etilgan? Xo'p, tartibga soluvchi bu holatda turgan bo'lsa, oldindan orqasidagi transport vositasi harakatlanishi mumkin emas. Ikki tarafdagilar to'g'riga o'ngga harakatlanishi mumkin xolos. Xo'p, orqasida transport vositasi yo'q ekan, chap tomonda transport vositasi yo'q ekan, faqat oldidagi bilan o'ng tomonda hisobini olamiz. Oldidagilar mumkin emas dedik, o'ng tomonda faqat bitta mototsikl harakatlanishi mumkin xolos. Qaysi yo'nalishda harakatlanishga ruxsat etiladi? Xo'p, belgi o'rnatilgan ekan, kirish taqiqlanadi degan belgi, bu kirishni taqiqlaydi, ya'ni umuman bu tarafga kirish taqiqlanadi. Demak, faqat chapga yurish mumkin xolos. Belgidan keyin harakatlanish taqiqlanadi. Agar transport vositasi o'lchamlari kattaligidan yoki boshqa sabablarga ko'ra eng chetki tasmalarda tirbandlik bundan mustasno chetki holatda burilishni bajara olmagan bo'lsa, bu qoidadan chetga chiqqan holda yo'l qo'yiladimi? Albatta yo'l qo'yiladi. Ya'ni transport vositasi kattaligini hisobiga bu yerdan burilish imkoni yo'q bo'lsa, bu transport vositasi chap chetki bo'lakdan yoki boshqa bo'laklardan burilib olishga yo'l qo'yiladi. Faqat boshqalarga xalaqit bermaslik sharti bilan. Qattiq ulagich transport vositasi orasidagi qanchadan ortiq bo'lmagan masofani saqlash kerak. Qattiq ulagich bo'ladigan bo'lsa 4 metr masofa saqlanishi kerak. Xo'p, velosipedchilarga trotuarda harakatlanishga, velosipedchilar trotuarda umuman harakatlanishi mumkin emas.
Shatakka olingan avtomobilda odamlarni tashishga ruxsat etiladimi? Shatakka olingan avtomobil bo'ladigan bo'lsa, ya'ni transport vositasi shatakka olingan bo'ladigan bo'lsa, bu transport vositasi yengil avtomobil deb oladigan bo'lsak, faqat mana shu yengil avtomobilga ruxsat beriladi, xolos. Bu joyda qo'yib o'tishga ruxsat etiladimi? Xo'p, keyingisiga o'tib boramiz. Qaysi belgi tizim chorraha? Xo'p, oldida transport vositasi to'xtab turgan, tartibga solinmaydigan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashib kelmoqdasiz. Siz nima qilishingiz kerak? Xo'p, shu holatda siz transport vositasi mayda to'xtab turibdi. Siz bu yerdan harakatlanib kelyapsiz. Bu transport vositasi to'xtab turganligini hisobida buni oldiga, ya'ni transport vositasining oldida piyoda bormi yo'qmi hisobini ko'ra olmaysiz. Shuning uchun albatta ehtiyotkorlik bilan o'tasiz. Oldinda piyodalar o'tish joyi bor, piyodalar o'tish joyida piyoda bormi yo'qmi hisobini olgan holatda harakatlansangiz bo'laveradi. Xo'p, piyodalar o'tish joyidan o'tish yo'q, piyoda bo'lib qolish mumkin. Piyodalar o'tish joyidan o'tish, lekin alohida ehtiyotkorlik bilan. Shu to'g'ri kelyapti. Keyingisi harakatni davom ettirish, lekin to'xtab turgan transport vositasi oldida piyodalar yo'qligi ishonch hosil qolgan holatda. Bu javob chiqib ketdi. Bu javob to'g'ri kelyapti. Albatta to'xtash. Yo'q, to'xtashingiz shart emas, chunki piyoda yo'q bo'lishi ham mumkin. Demak, F3 javob to'g'ri kelyapti. Xo'p, bu joyda quvib o'tishga ruxsat etiladimi? Quvib o'tishga ruxsat beriladi. Birinchidan, yuk avtomobili quvib o'tolmaydi degani, ya'ni bu transport vositasini quvib o'tishni taqiqlayapti. Ikkinchidan, 300 metrdan keyin quvib o'tish taqiqlanadigan hudud boshlanadi degani. Bu degani ikkala belgi ham bu transport vositasi quvib o'tishga to'sqinlik qilmaydi. Demak, siz quvib o'tsangiz bo'laveradi. Qaysi belgi T-simon chorrahada harakatlanish yo'nalishini ko'rsatadi? T-simon chorrahani, ya'ni shunaqa holatdagi chorrahani bu belgi ko'rsatib beradi. Ya'ni bu yerga o'rnatiladigan belgi hisoblanadi. Bu belgi T-simon chorraha bo'lmasligi ham mumkin. Shu usulda bo'ladigan bo'lsa, o'ngga yoki chapga yo'nalishni ko'rsatib beradigan belgi. Xo'p, S dagi belgi ham T-simon chorraha emas. Ya'ni S dagi belgi asosiy yo'lga chap tomondan, ya'ni asosiy yo'lda kelyapsiz, chap tomondan transport vositasi qo'shilishi mumkin degan ma'noda. Ya'ni unda ham ikkinchi darajali yo'l degani. Xo'p, bu tupik ko'cha degani, ya'ni oxiri berk yo'l. Bu to'siqni chapdan yoki o'ngdan chetlab o'tishni ko'rsatib beradigan belgi hisoblanadi. Qaysi transport vositasi harakatlanishga ruxsat etiladi? Xo'p, qaysi transport vositasi harakatlanishga ruxsat etiladi? Xo'p, internetimiz bilan bog'liq ozgina muammo bo'lyapti. Qaysi transport vositasi harakatlanishga ruxsat etiladi? Gai bu holatda turgan bo'lsa, ya'ni tartibga soluvchini o'ng tomondagi transport vositasi bilan orqasidagi transport vositasi harakatlanishi mumkin emas. Oldidagi faqat o'ngga yurolmaydi, xolos. O'ngga port yoniq ekan, demak bunga ruxsat beriladi. Xo'p, bu transport vositalari, ya'ni chap tomondan kelayotganlar hamma yo'nalishga harakatlanishi mumkin. Chapga ham, o'ngga ham, qayrilib olishga ham, to'g'riga ham harakatlansa bo'laveradi. Xo'p, harakatlanishga ruxsat beriladiganlar qizil, ko'k va yashil avtomobillar ekan. Yashil, ko'k va qizil avtomobillar mana. Xo'p, qaysi transport vositasi chorrahadan quyidagi tartibga kesib o'tadilar? Transport vositalari chorrahadan quyidagi tartibga kesib o'tadilar. Xo'p, transport vositalari chorrahadan birinchi bo'lib tramvay o'tadi, chunki hech qanaqa belgi yo'q ekan. Demak, tramvay birinchi yuradi. Undan keyin avtobus, undan keyin avtomobil harakatlanishi mumkin. Mana tramvay, avtobus va yengil avtomobil harakatlanyapti. Qanday hollarda quvib o'tish taqiqlanadi? Xo'p, tartibga solingan chorrahada, ya'ni svetofor ishlab turibdi, quvib o'tish mumkin emas. Tepalikning oxirida, yo'lning ko'rinishi cheklangan joylarda bunda ham quvib o'tish mumkin emas. Bu ikkita javob to'g'ri kelgandan keyin barcha sanab o'tilgan holatlar to'g'ri keladi, albatta. Uchinchisi bilan to'rtinchisini ham o'qib qo'yamiz. Tartibga solinmagan chorrahalarda aniq bitta asosiy yoki ikkinchi darajali yo'l demabdi. Shuning uchun bunda ham quvib o'tish taqiqlanadi. Tartibga solinmagan chorrahalarda asosiy hisoblanmaydigan yo'llarda harakatlanayotganda, ya'ni ikkinchi darajali yo'lda kelyapsiz, quvib o'tishingiz mumkin emas. Sutkaning yoruq vaqtida yaqinni yorituvchi fara chirog'ini yoqish ogohlantirish ishorasi hisoblanadimi? Sutkaning yoruq vaqtida blижний-da yoqib olishingiz albatta ogohlantiruvchi ishora hisoblanadi. Xo'p, agar g'ildiraklardagi tortish kuchi yo'l bilan ilashish kuchidan ortiq bo'ladigan bo'lsa,
yurgizgich yetakchi g'ildiraklar o'rnidan jilmay aylanadi. Endi tushunarli qilib aytadigan bo'lsak, shag'alli yo'lda transport vositasi joyidan siljimoqchi bo'ladigan bo'lsa, balon joyidan jilmasdan aylanadi. Ya'ni tortadigan balon joyidan jilmasdan aylanadi. Oldi balon bo'lishi mumkin, orqa balon bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Va hokazo ketaveradi. Shuning uchun yetakchi g'ildiraklar, ya'ni tortadigan g'ildiraklar o'rnidan jilmasdan aylanadi. Qanday hollarda transport vositalaridan foydalanishga ruxsat etiladi? Xo'p, foydalanish mumkin deb so'rayapti. Ya'ni bizga bu holat kerak ekan. Xo'p, qo'shaloq shinalar orasiga xavf-xatar tug'diruvchi begona jism kirib qolgan bo'lsa, ya'ni ikkita qo'shaloq shinani orasiga tosh kirib qolgan bo'lsa, bunda mumkin emas, taqiqlanadi. Demak, barcha sanab o'tilgan holatlar ham chiqib ketyapti bu bilan. Shina o'lchamlari yoki cheklangan og'irlik transport vositalarining turiga mos kelmaydigan bo'lsa, bunda ham foydalanish mumkin emas. Xo'p, oxirgisi M1, M2, M3 toifadagi transport vositalarining birinchi klassdagi transport vositalarining oldingi o'qiga birinchi ta'minlash klassi bo'yicha qayta tiklangan shinalar bo'lsa, M1, M2 toifadagi transport vositalarining M1, M2, M3 toifadagi transport vositalarining oldingi o'qiga bir marta yamalgan bo'ladigan bo'lsa, ya'ni birinchi marta ta'minlash klassi bo'yicha ta'minlangan bo'lsa, foydalansiz bo'laveradi. Demak, bu javob to'g'ri kelyapti. Xo'p, shu bilan bugungi shu 4-chi shablonimiz ham tugadi. Agar muammo tushunarsiz narsa bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin.